Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Target xususiy maktabimizda ajoyib suhbatlarni yo'lga qo'yganmiz. Bugungi ajoyib suhbatimizda mehmoni Jamshid bo'ladi. Jamshid, bilasizmi, 2014-yilda birinchi ochgan biznesim bu Amerikaga Working Travel agentstvasi bo'lgan. Ya'ni Singapur Management rivojlantirish institutida yoki Westminster universitetida o'qiyotgan talabalarni Amerikaga yozgi kanikulda 4 oyga borib ishlab kelishi, malaka oshirishi uchun shunaqa bir agentstva ochgan edim. O'sha paytdagi birinchi mijozlarimizdan bittasi Jamshid bo'ladi. Xush kelibsan Jamshid. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga rahmat taklifimizni qabul qilganing uchun. Chunki Jamshidni bir o'tirib suhbatlashganimizda juda ham ko'p yoshlar uchun tajriba, malaka bor, yo'l ko'rsata oladi. Ya'ni hozir o'zimiz tilimiz bilan aytganda maktab yoshidagi yoki qaysi universitetga kirsam ekan deb ikkilanib turgan 11 sinflar uchun o'ylaymanki, bu suhbatimiz yaxshi bir foydali mentor vazifasini bajaradi degan umiddaman. Nima deding Jamshid? Xudo xolasa. To'g'rimi? Jamshid, o'zing haqingda qisqacha gapirib bersang, qayerdansan, qayerlarda o'qiding, nimalar qilding? Avvalambor sizga tashakkur bildirmoqchiman shu suhbatga chaqirganingiz uchun. O'zim Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida tug'ilganman. Maktab va litseyni o'zimizda o'qib, keyingi oliy ta'lim olish maqsadida Toshkentga Singapur Management rivojlantirish institutiga topshirganman. Singapur Management rivojlantirish instituti nima uchun? Nimaga aynan bu universitet? Ya'ni Surxondaryodan to'g'ri Toshkentga kelding va chet el universitetini O'zbekistondagi filialiga topshirding. Nima uchun? To'g'risini aytsam, bu juda qiziq savol, chunki aslida hamma kabi o'sha 2012, 2013, 2014 yillarda bitirganlar ko'p kishi 3 fandan tayyorlanib, qiynalib o'zbek institutlariga topshirishardi va afsuski ko'p kishi u yetarli ballni yig'isha olmasdan yiqilishardi. Lekin men 2-kursligimda IELTS sertifikatini olgandim. Shuni 2-kursligingda? 2-kursligimda, ya'ni litseyda. Litsey 3 yillik. 3 yillik. 1 yil oldin olib qo'ygandim. O'zim u men uchun bir devor, suyanadigan tog'day turgandi-yu, o'zim lekin o'zbek institutlariga topshirganman. Qaysi institutga? Jahon tillariga. Jahon tillariga topshirgandim. Afsuski, kichik 0.1 ballga yetmagan, yiqilganman. Keyin xafa bo'lmasdan uydagilarimiz maslahati bilan, ustozlarimiz maslahati bilan Singapur Management rivojlantirish institutiga kirganman. Va shu orqali aslida oldindan rejalashtirilmagan yo'l men uchun taqdir bo'ldi va men bundan juda xursandman, chunki hayotimda tub o'zgarishlar shundan keyin boshlandi. Juda ham zo'r ibora ishlatding, ya'ni oldindan rejalashtirilmagan yo'l taqdir bo'lib chiqdi. Qoyin. Demak, oldin umuman universitet odamni qaysidir ma'noda taqdirini o'zgartirishi mumkin yoki to'g'ri yo'l ko'rsatib yuborishi mumkin degan tushunchaga qanday qaraysan? Bu endi shaxsan o'zimni fikrimni bildiradigan bo'lsam, inson qaysidir yo'llarni tanlashi mumkin. Chunki inson sifatida biz maqsad qo'yamiz, maqsadga intilamiz. Chunki maqsad bo'lmasa, bu qayerga borayotganimizni bilmaysak, bu bizga juda qimmatga tushishi mumkin. Shunga qarab reja tuzamiz, lekin ba'zida rejalarimiz biz o'ylaganchalik emas. Yaratganni rejalari bizga taqdir qilib qo'yganlari bo'lar ekanda. Shu xulosa bo'lgan endi. Bir necha marotaba bu bittasini aytdim. Va chunki menda iqtisodiy bilimlarim unchalik kuchli emasdi. O'sha paytda. Matematika bilimlarim ham kuchli emasdi. Va men o'ylagandek bilmaslik bu katta gunoh yoki
katta minus emas ekan da. Ya'ni siz o'sha bilmagan narsangizni o'rganib olar ekansiz. Kim bo'lishingizdan qat'i nazar, o'sha vaziyat taqozo etsa va shunga harakat qilsangiz ozgina, albatta harakat qilsangiz shu narsaga erishar ekansiz va men gumanitar fanlarda o'qigan shaxs sifatida iqtisodiy sohaga o'tib ketdim. Zo'r. Mana hozir ko'plab shu 11-sinflarimiz yoki mana 10-sinflar ham qaysi universitetga kirsam ekan deb bir aniq maqsadsiz harakatlanib yurishibdi-da. Kimdir oldiga kelib turib, sen jahon tillariga kirishing kerak, chunki u yerga kirish oson desa, kimdir aytadiki, yo'q, sen qo'y tayyorlanma. Undan ko'ra Qozog'istonda universitetiga kirsang, bormasang ham o'qisang bo'ladi. Qo'lingga diplomli bo'lasan deb kimdir aytadi. Kimdir bo'lsa, ya'ni biz nima deymiz? Sen chet elda o'qishing kerak. Sen o'z ustingda ishlashing kerak, oldinga maqsad qo'yishing kerak deb turib, biz murakkabroq yo'lni ko'rsatamiz. Ya'ni odam qancha intilib harakat qilar ekan, uni ko'ziga chet elga borish murakkabdek ko'rinadi. Lekin atrofdagi yengil-yelpi hayotni ko'rsatadigan insonlarga nisbatan fikring qanday? O'sha paytda senda ham qaysidir o'qituvching yoki ingliz tilidan yoki IELTS'dan dars bergan o'qituvching balkim aytgandir, sen jahon tillariga emas, senga Singapurskiy universitetga topshirdi. Shunaqa fikrlar to'qnashuvi bo'lganmi senda? Albatta, albatta. Bu gapingizga qo'shilaman. Fikrlar to'qnashuvi bo'lgan. Chunki inson sifatida biz hech qaysi bir inson bir o'zi katta muvaffaqiyatga erisha olmaydi-da. Uni nimagadir erisha olishi va kelajagini chiroyli yoki o'zi xohlamagan darajada bo'lishiga atrofdagilarning ta'siri juda katta. Boya aytib o'tgandek, jahon tillariga kichik bir bal bilan kirolmagan degandim. Aslida kim seni jahon tillariga kirishga majbur topshirishga majbur qildi? Ya'ni agarda o'sha baling yetganda jahon tillariga kirib ketgan bo'lardingku, to'g'rimi? Yetganda kirib ketgan bo'lardim. Mana shu asosiy e'tibor beriladigan nuqta shu, yetganda kirib ketgan bo'lardim. Endi jahon tillari yaxshi, juda ko'p talabalar u yerda o'qishni xohlashadi. Prestiji ham zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Lekin men UJI institutga kirguncha ingliz tilini salkam o'rganib bo'lgandim va o'sha Singapurskiyda o'qishni boshlagandan keyin yarim oydan keyin UJI menga xat kelyapti, siz dapalintilga qabul qilindingiz. Jahon tilida. Ha. O'sha vaqtdagi iqtisodiy holatdan kelib chiqadigan bo'lsak, jahon tillarida kontrakt ancha pastroq edi. Singapurskiyda juda baland. Ko'p kishi nima qilasan Singapurskiy, nima kerak, uncha qimmat institut, u diplom o'tmaydi. Undan ko'ra jahon tillariga o'qi deb talablar ham bo'ldi, lekin ustozlarimni va ota-onamni maslahatlarini olgan holda va o'sha yerda yaqin insonlarimizni, uzoqni ko'ra oladigan insonlarning suhbatini olib va albatta sizni ham suhbatlaringizni olganim esimda, Singapur universitetini tanlaganman. Afsuslanasanmi Singapur universitetini tanlaganingga, jahon tillaridan yiqilganingga? Bu savolingiz juda o'tkir savol, chunki bunga ha yoki yo'q deb javob bera olmayman. Nega? Nega? Hayotda har bir qaror yoki har bir qilmoqchi bo'lgan ishimiz qandaydir natijaga olib keladi. Ya'ni kim? O'sha siz hozirgi shu kecha kunduzda kim ekanligingiz ma'lum bir etaplarni bosib kelgansiz. Ya'ni men Singapurga kirishim hozirgi kundagi shakllanishimni keltirib chiqargan. Agar men Singapurga kirmaganimda balkim boshqa yo'nalishda ketardim. Qaysi yo'nalishda masalan? Jahon tillari yo'nalishida? Jahon tillarida yo'nalishda ketardim balkim. Endi bo'lmagan narsa haqida aytish qiyin, lekin o'sha tub burilish yasagan, chunki u yerga o'qish kirganimizdan keyin o'quv tizimi juda boshqacha. Ko'p kishi. Demak, tub burilish universitetdan boshlandi, shunaqami? Universitetdan boshlandi. Nima uchun deb so'rashingiz mumkin? Da, nima uchun? Chunki o'qishga kirguncha bizga tasavvurlar bo'lgan, siz institutga kirasiz, sizga kurator bo'ladi, 15 ta 17 fanlar o'tiladi. O'qiysan, 4-5 tasini o'qiysan, qolganini
yopilib ketadi o'zi degan tasavvurlar bo'lgan. Lekin ko'p vaqt yo'qotasan degan tasavvurlar bo'lgan. Lekin biz Singapurga kirganimizda endi Singapurda aytganimda Westminster hozirgi yangi ochilgan universitetlar ham ko'pi faqat space fanlar o'tadi. 3ta 4ta. Plus tarafi o'zingizga yoqgan fanlarni o'qiysiz. Ortiqcha fanlar yo'q. O'zingizning mutaxassisligingiz bo'yicha. Zo'r. Masalan, men ham aynan shu universitetni bitirganman. Ya'ni Toshkentdagi Singapur Management rivojlantirish instituti. O'shanda maslahat so'ragan paytingda ham o'zim o'qib turgan universitetda o'zim maslahat berganman. Lekin o'shanda aytgan bo'lishim kerak, chunki juda ham ko'p insonlarga aytganman va hozir ham aytib kelaman. Men diplomatiyadan yiqil, diplomatiya universitetidan yiqilganim xayrli bo'lgan. Buni qachon bilganman? O'sha universitetga kirganimdan so'ng Singapurskiga birinchi kursligimda yaxshi ham diplomatiya universitetidan yiqilgan ekanman. 2-yil moliya universitetiga topshirganman. Yaxshi ham moliya universitetidan yiqilgan ekanman degan xulosaga kelganman-da. Agar men Singapurskiga kirmaganimda balki bunaqangi yo'lni tanlamagan, bunaqangi biznes yo'lini, bunaqangi muvaffaqiyatga erishish yo'llarini tanlolmagan bo'lishim mumkin edi. Chunki qara esla universitetda qanaqa o'qituvchilar dars berdi bizga. To'g'rimi? Agar sen jahon tillariga kirganingda yoki men diplomatiyaga kirganimda qanaqa o'qituvchilar dars bergan bo'lardi? Biz xohlaymizmi yo'qmi bizga yo'l ko'rsatuvchi insonlar qatorida ustozlar o'rni juda ham kattada. Albatta. Universitetda dars beradimi, maktabda dars beradimi, litseyda dars beradimi, farqi yo'q. Ustozlar yo'l ko'rsatuvchi inson sifatida ham jamiyatda o'zining o'rniga ega. Haqiqatan. Nimaga men hozir ta'lim sohasida biznes qilishni tanladim? Ta'lim sohasiga o'zimni butun kuch-g'ayratimni, umrimni shu ta'lim sohasiga bag'ishladimki, bizni millatimizni bilsang, oldin yo'l ko'rsatuvchi insonlar bo'lgan. Yo'l ko'rsatuvchi insonlar bo'lib xalqni ilmga chorlashgan. Lekin mana bu SSR davri shunaqa bir davr bo'ldiki, ilmga yo'l ko'rsatuvchi insonlarni yo'q qilish davri bo'ldi. Va yosh avlodni ilmsizlik darajasiga olib chiqadigan, ilmsizlantiradigan, manqurtlik olamiga olib keladigan davr bo'ldi bu. SSR davri. Va men shuni tushunib yetdimki, hozir biz harakat qilishimiz kerak, demak, yoshlarimizga yo'l ko'rsatuvchi inson bo'lishga. Chunki bular o'sha g'ayri dinlarning nimasiga, nima deydi, muzikasiga o'ynamasin. Haqiqatan. G'ayri dinlarning ko'rsatmasi bilan yurmasin. O'zini mustaqil fikrlay oladigan, oldiga maqsad qo'yadigan, ummati uchun xizmat qiladigan vatan uchun yoki jamiyati uchun bir hissamni qo'shaman deydigan inson bo'lish shakllanishi uchun aynan yo'l ko'rsatuvchi insonlarning o'rni juda ham katta. Shuning uchun men bemalol hamma joyda aytamanki, yaxshi ham diplomatiyadan yiqilibman. O'ylaymanki, senda ham shu hissiyot bo'lgan. Chunki esingdami, o'sha birinchi bizga mijoz bo'lib kelgan paytingda Amerikaga ketishni maqsad qilib kelding. Ana endi o'sha paytda esla, agar sen jahon tillarini talabasi bo'lganingda, hatto Amerikaga chiqishga ham senda imkoniyat yo'q edi. Singapur menejmentni rivojlantirish talabasi bo'lganliging uchun sen Amerikaga ketishga imkoniyat bo'ldi. To'g'rimi? Ana endi nimaga o'sha paytda sen kelding Amerikaga chiqmoqchi bo'lib? Sabab nima edi seni turtki bergan, nima turtki berdi Amerikaga chiqishingga? Turtki bergan narsa ko'p narsalar turtki berdi. Chunki endi yo ayt tan olamizmi yo'qmi, baribir yoshlik davrida inson juda ko'p narsalarni orzu qiladi. Juda ko'p narsalarga harakat qiladi. Endi ularni qanchasi hayotda amalga oshadi yoki yo'qligi u boshqa mavzu. Shulardan biri, ya'ni Singapur va Westminster universitetlarining talabalari ko'pi o'qiyotgan davrda 4 oylik
ta'til bo'ladi yozda. Va chet elga, xususan Amerika mamlakatiga madaniy almashuvga borib kelishadi. Ishlashga. Ha, ishlashga. Kontrakt to'lash uchun. Kontrakt to'lash uchun desam bo'ladi. Lekin bu shunchaki bir vosita, lekin bu juda katta plus bo'ladi talabalarga, chunki siz shunchaki misol uchun Toshkent shahridan Samarqand yoki Buxoroga borsangiz ham qancha taassurotlar bilan kelasizda. Bu rad et bo'lmaydigan haqiqat. Endi bu narsani sayohatingizni chet elga qilsangiz, agar bu Yevropa mamlakatlari yoki bo'lmasa agar Amerika bo'lsa, bu juda ta'riflab bo'lmaydigan katta tajriba. Buni kimdir to'g'ri yo'lda foydalanadi, kimdir noto'g'ri yo'lda foydalanadi. Bu har bir shaxs o'ziga bog'liq. Va men ham o'sha talabalar qatori shu Work and Travel programmasini eshitib, sizni shu ish bilan shug'ullanayotganingizni eshitib xursand bo'lganman, chunki siz borib kelganingizni eshitganmiz va albatta sizga havasimiz kelgan. Kim xohlamaydi Amerikaga borishni? Shuning uchun sizni oldingizga kelgandim va men bilan do'stim Bunyod bor edi, eslayman. Men o'zi turtki bergan Bunyod. Chunki Singapur, Westminster'mi, boshqasimi, qayerga o'qisangiz ham Amerika davlatiga viza olish juda qiyin. Oson emas. Bola biz birinchi kursda o'qiganimizda ko'p kishi kirib, faqat atkaz olib chiqardi, 10 ta 15 ta bola kirib, bittasi olsa ham viza, hamma uni atrofini o'rab olib, qanday bo'ldi, nima savol, u yerda birinchi kursda suhbatlar bo'lardi, biz qo'rqardik. Bo'larmikin, bo'lmasmikin. Lekin Alloh nasib qilgan bo'lsa, bu juda oson bo'lar ekan, chunki o'sha dastur boshlanishiga, tugashiga 1-2 haftami qolgandi. Sizni oldingizga keldik, hujjatlarni shuni topshirdik. Endi bu misol uchun sizni maqtash emas, haqiqatni aytaman, 2 haftada ishimiz hal bo'lgandi o'shanda 2015 yil. Job offerlar kelgan, employerlar bilan suhbatlar bo'lgan. Pasosiga kirib suhbatlarda qanday o'tganimizni bilmay qolganmiz-da. Qancha trening qilgandik? Treninglar qildik, fasolstvada qanday suhbatlashish kerak, konsulda. Da, albatta bu trening. Bu mumkin bo'lgan savollar. Trening mavzusini aytadigan. Trening mavzusini aytadigan bo'lsam, bu juda katta tema, chunki boshqa tashkilotlardan farqli o'laroq siz shuning ichiga o'zingiz kirganingiz uchun har birta ko'p emas, o'z menimcha 10 tami 12 ta talaba bor edi birinchi yilga sizda. Har biri bilan individual suhbatlashib, vizada qanday suhbatlar bo'lishini tushuntirgansiz-da. Ichiga kirgan bola daje yozib, tabiiy harakat qilib ko'rishgan, bu narsa juda katta plus bo'lgan, chunki suhbat tomoshabinlar ko'p bo'lishi mumkin. Konsullikda suhbat juda qisqa, lekin shu bilan birga hayajonli. Hayajonli bo'ladi. Endi qara. Konsul bo'ldi, men senga viza beraman. Ertaga soat 2 dami, 2 yarim da kel deganda. Hissiyotingni bir aytib ber. O'shanda qanaqa hissiyotga ega bo'lding? Ertasi kuni kelyapsan, pasportingni olyapsan, ichiga qarasang Amerika vizasi. Qanaqa hissiyot bo'ldi senda o'shanda? Hissiyot ta'rifli bo'lmas darajada, chunki endi qo'lingizda viza bor. Dengizni, okeanni narigi tarafiga borishingiz kerak, rivojlangan mamlakatga. Turoyga yana 1 hafta 2 haftaga emas. Undan tashqari biz talabamiz, talabalarga ko'p imtiyozlar bor. Qayerga borsangiz ham, "O, talaba, student, sizning qayerda o'qiysan?" bu yerda deb so'rashadi. Bu juda katta taassurot bergan o'sha paytda o'zidan va harakatni boshlab, keyin o'sha biletlarni olib, tayyorgarlikni boshlaganmiz. Katta hayajonlar bilan. Yaxshi. Endi ko'pchilik duch keladigan savol. Chetga chiqishingga ota-onangni qanday ko'ndirding? Aynan Amerikaga chiqishga. Adashmasam, sen ham birinchi chiqqan davlating Amerikami? Xuddi shunday. Uydagilaringni Amerikaga chiqishga ko'ndirganing qanday bo'ldi? Ko'ndirish qisman qiyin bo'ldi, chunki otam esimda o'sha otang rosa telefon qilgandi. Qayerga jo'natibsan meni o'g'limni deb. Rosa telefon qilgandi. Chunki endi endi 2010-11 yillardan keyin O'zbekistonda ko'proq chetga chiqishlar boshlanayotganda, endi men bilganim bo'yicha ungacha har xil anovi bu nojo'ya xatti-harakatlar bo'lgan, televizorlarda ko'rardik-ku, inson savdosi boshqa.
shunaqa tasavvurlar, qo'rquvlar bo'ladi da. Temboli viloyatlar uzoq chekkalarda qo'rquvlar bo'ladi. Farzandim qayerga boryapti? Nafaqat uzoq viloyatlarda. Qayerda bo'lishini qat'i nazar, har bir ota-ona farzandini qayerga boryotgani, u boshqa davlatga boryotgan bo'lsa, nima uchun, kim orqali boryotgani juda qiziqdi. Xavotirga tushadi. Nu ko'ndirganmiz, keyin onam qarshilik bildirganlar boshida, nima kerak, o'qiyapsan, shu yerda yursang bo'lmaydimi deganlar, kim tushuntirgan. Qara, hozir aynan farzandini chet elga ruxsat bermayotgan ota-onalar bor. Farzand yoshlar chet elga chiqaman deb otilsa-yu, aynan o'g'il bolalar. Biz qizlarni nazarda tutmaymiz, aynan o'g'il bolalar chet elga o'qishga chiqaman degan bir paytda ayrim ota-onalarni ko'ryapmiz, farzandini chet elga chiqishga ruxsat bermayapti. Qo'rqyapti. Nima deydi, tarbiyasi buzilib ketadi. Chiqarmayman. Shu joyida qani bir maslahat berchi, shu yoshlar qanday yo'l tutish kerak ota-onasini rozi qilish uchun, ko'ndirish uchun. Endi bu mavzuga keladigan bo'lsak, bu narsa o'zingni shaxsiy tajribangdan. Qanday sen onang mana boshida juda ham qattiq qarshilik qilganlar, qanday qilib ko'ndirding ularni? Chunki hammaning ham onasi nima deydi? Farzand uchun juda ham ko'p qayg'urishadi. Bu narsa ko'pincha oilaviy qadriyatlardan kelib chiqadi. Bu mani shaxsiy fikrim, chunki oiladagi atmosfera o'sha qanaqa qarorga kelishga ta'sir qiladi, qila oladi. Lekin agar ota-onalar rad javobini berayotgan bo'lsa, buni sababini bilish kerak. Chunki ba'zida ota-onalar farzandiga unchalik ham ishonmasligi mumkin, chunki hali farzandim yosh, o'zini eplolar mumkin u yoqqa borib. Shu savolga duch kelganmisan? Chet elda u yerda tursin. O'zimizda ham misol uchun ba'zida ko'p qiyinchilik duch kelamizda. Endi musofirchilikda o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. U culture shock deyiladi. Misol uchun borganingizda insonlar, yeb ichadigan narsangiz ham, transportlar, jamiyat, ularning fikrlashlari hammasi boshqacha. Shu narsalar qo'rquvlar bo'ladi-da ularda. Endi bularni yengish uchun, ya'ni ota-onani tavsiya bergan bo'lardim, chunki baribir farzand haqiqatan uni tarbiya qilish uchun juda ko'p vaqt ketgan, u bizlarni, ota-onalarni kelajakdagi umidi, lekin ularni mustaqillikka qo'yib yuborishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki qachonki bunaqa katta imkoniyatlar bo'lsa, bu o'sha farzandning kelajagini ajoyib taraflarga o'zgartirib yuborishi mumkin. Bu yerda yana farzandlarni o'sha viza olib ketmoqchi bo'lgan yoshlarning o'zining ham roli katta, ota-onasiga chiroyli qilib tushuntira olishida. Agar maqsadlarini chiroyli qilib tushuntirsa, dadajon, onajon, men shunaqa rejalarim bor. Shunchaki ketmayapman. Ustozlarimdan, tajribali insonlardan, o'zimiz biladigan insonlardan suhbatni olganman. Men shu rejalarimni amalga oshirishim kerak deb chiroyli qilib tushuntirsa, menimcha har bir ota-ona tushunadi. Yaxshi, demak, bolalar ota-onani ishonchini oqlash kerak. Ishonchini oqlash kerak, albatta. Tushuntira olish kerak, to'g'rimi? Tushuntira olish kerak. Yaxshi. Endi Amerikaga bording. Amerika senga nima berdi? Nimalar o'rganding u yerda? Endi ancha narsa o'rgandim. Endi Amerika degan bilan u jas sehrli diyor basu. Rivojlangan davlat. Dollarda vatani. Dollarda vatani. Katta imkoniyatlar. Kimga? Shu imkoniyatlardan foydalanib olganlarga. Qanaqa imkoniyatlardan foydalanding? Endi biz talaba sifatida borganmiz, madaniy almashuv dasturi asosida bizlarni ma'lum bir katta tashkilotlarga, misol uchun ishlardik, restoranlarda ishlashardi bolalar, mehmonxonalarda yetkazib berish xizmatlarda ishlashardi. Dastavkalarda. Bu shunchaki aholi bilan, tub aholi bilan
kirishib ketish, ingliz tilini rivojlantirish va albatta ozgina xarajatlarni qoplash va daromad ko'rish maqsadida borilgan. U yerda misol uchun katta daromad ko'rish ko'zlanmagandi biz uchun, chunki biz bor yo'g'i to'royga borganmiz tajriba uchun. Chunki hayotda sizni keyinchalik muvaffaqiyatlarga erishishingiz uchun universitet davrida har xil joylardan olgan tajribalar juda katta rol o'ynaydi. Zo'r. Nima uchun Amerikadan qaytib kelding? Odamlar borishga bu yerga intilishadi, qop ketsam deydi. Nega qop ketmading? Nimaga qaytib kelding? Bu Amerikaga borganman yoki borganimni borganman deb aytsam yoki borganimni eshitgan har bir inson aytadigan savol. Menimcha sizga ham bu savolni ko'p berish kerak. Shunday, shunday. Nima deb javob berasiz? Nega qaytib kelding? Bu savolga bitta javob berishim qiyin, chunki qop ketish niyatim yo'q emasdi. Qop ketish niyatim bor edi. Qop ketish imkoniyatim ham bor edi. Chunki biz employerlarimiz bilan, ya'ni ish beruvchi, o'sha tashkilot menejerlarimiz bilan juda yaxshi edik. Shu ma'qul tushganim uchun meni olib qolishmoqchi edi. Lekin men baribir qaytib keldim, chunki men 2-chi kursni o'qiyotgandim universitetda. Qolaversa oliy ta'limni tugatishim kerak degan maqsadim bor edi. Boshqalarning fikri qanaqa bo'lishidan qat'i nazar, men o'sha boshlagan narsamni, ya'ni universitetda 2 yilni o'qib qo'yganman, tugatishim kerak. Amerika bo'lsa qochmas deb qaytib kelganman. Shu bilan birga albatta onam ham o'g'lim musofirlikda uzoq joylarda qolib nima qilasan, o'qishingni ham tashlab ketasanmi? Ha, borarsan keyin, avval o'qishingni bitirib qo'ysang deb tavsiya beruvdilar. Lekin majburlamaganlar. Qaytib kelganman. Nu 4 oydan o'zimga yetarli tajriba olib kelganman. Yaxshi. Bu yerda topgan puling bilan bu yerda kontraktingni to'lay oldingmi bemalol? Biz bilan borgan ba'zi bir talabalar to'lashdi. Men to'ladim deb ayta olmayman. Sababi biz unchalik 3-ta 4-ta ishda ishlab o'zimni qiynamagandim. Chunki shunchaki o'zimizni xarajatimizni chiqardik va o'sha yerdagi ketkizgan davrimizga yetadigan xarajatlarni topganmiz. Undan tashqari men ko'proq o'sha ijtimoiy hayotga ko'proq kirishdim, talabalar bilan ko'proq ko'rishdik. Bu yerdan borgan o'zbeklar bilan ko'p ko'rishardik. Undan tashqari menda bir yaxshi yutuq bo'lgan, boshqa biz bilan borgan talabalardan farqli o'laroq men international student housingda turganman. Xalqaro talabalar turadigan joyda. U yerda 18 ta davlatdan talabalar bor edi. Biz har xil tadbirlar o'tkazardik. Debatlar bo'lardi. Hamma o'zini mamlakatini kuchli tomonlarini haqida suhbatlar bo'lardi, prezentatsiyalar bo'lardi. Keyin bizni har xil muzeylarga borardik, organizatsiyalarga borardik. Bizlarga ko'p joylar besplatni qilib berilgandi, chunki biz ishlagan organizatsiya shunaqa edi. Shu tarafdan katta tajriba olganmiz. Ko'p Amerikaga borganlarda bizda eskicha qarashlarga nisbatan qarashlari o'zgaradi. Qani seni ham bir sinab ko'raylikchi. Nima deb o'ylaysan? Ota-ona farzandiga uy meros qoldirish kerakmi? Uy qurib berish kerakmi? Siz meni fikrimni, shaxsiy fikrimni so'ramoqchimisiz? Albatta. Bizda ota-onalarimiz o'zbek xonadonlarida, umuman O'zbekistonda yashayotgan barcha bir oilalarni qarasak, aksariyati farzandi uchun uy sotib olish haqida, uy qurish haqida, o'zi yashab turgan uyini farzandiga meros qoldirish haqida o'ylaydi. Bu qanchalik to'g'ri? Buni qisman rad etaman buni. Nima uchun? Ya'ni noto'g'ri deb o'ylayman. Nimasi noto'g'ri? Nimasi? Endi bu yerda ota-ona farzandi uchun uy qurib berishiga majbur emas-da.
Topa doğru. Aha. Çünkü bizlerin dünyaya keltirip kelişimizge sababçı bo'lishgan, voyaga yetişimizge tarbiya berişken, maktablarda okup, ta'limlar olishimizga shunchalik yordam berişken, yana uy, yana maşını sotib olib berishlari ya majbur emas. Lekin agar kimnidir imkoniyati bo'lsa, nima uchun shuni haq qilmaslik kerak? Oberishgan. Obersa bo'ladi, lekin majbur emas. Va bolalar, ya'ni farzandlar ulardan talab qilishga hech qanaqa haqqi yo'q. Siz menga uy olib berishingiz kerak yoki mashina olib berishingiz kerak yoki falon narsa qilib bermasangiz buni qilmayman degan hech qanaqa shart qo'yishimizga hech qanaqa haqqimiz yo'q. Xo'p, shu joyda endi senga savol. Tasavvur qiling, ota-onang senga uy haqida nima deydi hozir jarayonda? Ya'ni senga o'zimiz uy olib beramiz deyshyaptimi? Mana Surxondaryodan Toshkentga kelib, shu yerda ishlayapsan, oilali bo'lding. Qanday hozir yo o'zing shaxsiy uy sotib oldingmi yoki uydagilaring olib berdimi? Hozircha shaxsiy uy olganim yo'q, ijarada turman. Buni yoshiradigan joyi ham yo'q chunki albatta viloyatda uydagilaring nima deyapti? O'zimiz uy olib beramiz deyapti-ku? Yo'q. Nima deyshyapti? O'zim olishim kerak. Nima uchun? Agar o'zlari olib berishganda davni olib berishardi. Xo'p. Agar senga hozir Jamshid ko'p harakat qilma, urinma, o'zimiz senga uy olib beramiz desa, nima deysan? Yo'q dedim. Nimaga? Agar siz o'zingiz shunga harakat qilib olmasangiz, aha. Yengillik bilan kelgani uchun siz uni qattiq qadrlamaysiz-da. O'sha etapgacha o'zingiz bosib o'tishingiz kerak. Ya'ni u ko'chmas mulk bo'ladimi yoki transport vositasi bo'ladimi nima bo'lishidan qat'iy nazar o'zingiz olsangiz uni nima deydi boshqacha-da u ta'riflab bo'lmaydi. Yana qaytib aytish mumkin, agar o'sha ota-onalar kimlardir olib bermoqchi bo'lsa olib berishi mumkin, lekin bunga majburan emas, farzandlar buni talab ham qila olmaydi. Xo'p, yaxshi. O'zingni fikringni berganing yaxshi. Meni fikrim qanaqa bilasanmi? Men o'sha Amerikaga borganimdan keyin, Amerikada yashab, ularni sharoitini ko'rib va ularning fikrlashlarini ko'rganimdan keyin shu narsaga amin bo'ldimki, ota-onalar farzandi uchun uy olib berishi, uy qurib berishi yoki o'zi yashab turgan uyini farzandiga meros qilib qoldirishi eng noto'g'ri narsa ekan. Bizni o'zbekchiligimizda, bizni o'sha mentalitetimizda bu narsa eng noto'g'ri narsa. Nimaga bilasanmi? Bolalarni harakatdan to'xtatadigan, bolalarni intilishdan to'xtatadigan, farzandini oldiga maqsad qo'yishdan to'xtatadigan narsa bu ota-onaning farzandi uchun yaratgan sharoitida. Uy qilib beradi. Universitetga kirsang, mashina olib beraman deydi. Universitetga kirsang, uylantirib qo'yaman deydi. To'g'rimi? Yo'q, to'g'rimi? Mana shunaqangi har xil o'ylaydiki, farzandim uchun sharoit yaratib beryapman, men qiynalganman, farzandim qiynalmasin deydi, lekin aslida farzandining kelajagi uchun dushmanlik qilayotganligini sezmaydi. Men boy bo'lsin, badavlat bo'lsin, imkoniyatlari zo'r bo'lsin, zo'r universitetda o'qitsin, o'sha uyga ketadigan puliga farzandini katta universitetlarda o'qitsin, qimmat-qimmat universitetlarda o'qitsin. To'g'rimi? Farzand o'zi harakat qilib, o'zi oldiga maqsad qo'yib, o'zi qilish kerak uyini ham, uylanishga ketadigan xarajatlarini ham, mashinasiga ketadigan xarajatlarini ham, hammasini farzand o'zi bajarish kerak deb hisoblayman. Ana shundagina bu farzand jamiyatda bir kerakli insonga aylanadi. O'shandagina bu inson o'zining farzandlariga nima qila oladi? To'g'ri yo'l ko'rsata oladi. Meni otam menga uy olib bermagan, menga mashina olib bermagan. Sen ham o'zing harakat qilib olasan. Men harakat qilganim sari sen ham o'zing harakat qilasan bolam deb bolasiga tarbiya bera oladi. Mana amerikaliklarda men o'rgangan narsa nima bo'ldi? Ko'ryapsanmi? Ular shunchalik darajada qattiqki, ming puli ko'p bo'lsin, hech qachon bolasiga mana senga uy deb berganini men ko'rmadim. Amerikalik yoshlar bilan ham suhbatlashdim, birga ishladim ham. Otang qanday sharoitlar qanday deb
otam katta biznesmen deydi. Nimaga oldiga bormaysan? Men o'zim mustaqil o'rganishim kerak. Ijarada turasan ekan, nega uy olib bermagan desam, bizni amerikaliklar deydi. Ota-onasini uy so'rashi uyat deyapti-da. Tushunyapsan? Yoshim deydi 18 da men ota-onam bilan birga turmayman, chunki men mustaqil hayotga o'rganishim kerak. Ertaga men oila boqadigan inson bo'lishim kerak deb oilasini ajralib chiqib alohida yashaydi. Ota-onasini bordi keldi qilib turyapti. Buyog'i joy-joyida, lekin aynan sharoit buyum nuqtai nazardan bolalar o'zim harakat qilib o'zim erishishim kerak degan fikrni qattiq ushlagan. Mana o'ylaymanki bizning jamiyatimizda ham ota-onalar shu narsaga e'tibor berishsa, farzandi bir jamiyatda kerakli insonga aylanishi boshlaydi. Albatta. Yaxshi, Jamshid, fikrlaring juda ham ajoyib. Ana endi hozirgi yoshlarga nima deysan? Mana shu sen qatnashgan working travel programmasi qanchalik foydali? Yoshlar ham bu narsaga, bu programmaga qatnashish kerakmi, yo'qmi? Fikring qanday? Bu dastur work and travel, ya'ni cultural exchange program o'z ichiga olgan dastur juda katta plus bo'lishi mumkin. Yoshlar, ayniqsa talabalarni tajribasida 4 yillik tajribani ichiga kiradigan katta plus bo'ladi. Chunki xohlaymizmi yoki yo'qmi, biz baribir chet elga chiqqanimizdan keyin biz muloqot qiladigan insonlar, boshdan kechiradigan holatlar, u yerdagi ijtimoiy hayot hammasi yangi bo'ladi har bir borgan inson uchun. Agar bu work and travel Amerika davlatida bo'ladigan bo'lsa, bu fikrlashda tub o'zgarishlarga sabab bo'ladi va katta tajriba bilan kelishadi. Chunki yangi sharoitda, yangi vaziyatda, yangi holatda insonning miya to'qimalari boshqacha shakllarga kirib, yaxshi tomonlama, ya'ni keng fikrlaydigan bo'ladi deb aytishadi. Endi yana ham miya bo'yicha mutaxassis bo'lmasam ham bu narsani o'zimda sezganman. Shuning uchun tavsiya qilgan bo'lardim. Albatta, ketishdan oldin nima qilishi, qanaqa dasturga borishi, nima plus bilan qaytishi, qanaqa tajriba bilan qaytishini oldindan bilib, o'rganib, keyin borib kelish kerak. Yaxshi. Yana mavzuga qaytaylik-da. Tasavvur qiling, hayot aylanib o'sha 11-sinf yoki litseyda bitirish nimanga qaytdi. Nima deb o'ylaysan? Sen jahon nima edi? Singapurskiy universitetga kirgan, yana qaytib shu universitetga kirgan bo'larmiding yoki chet eldagi universitetga borib o'qigan bo'larmiding? Masalan, Yevropaga mi? Malayziyaga mi? Umuman chet el davlatiga chiqib o'qigan bo'larmiding? Qaysi birini tanlagan bo'larding? Men o'zim agar shaxsan olib qaradigan bo'lsak, yana qaytib Singapurga kirgan bo'lardim. Nimaga chet elga emas? Chunki men hozir taqdirimni shu orqali bo'lganiga ishonaman. Chunki nima qarorlarga kelgan bo'lsam, shu orqali kelganman. Men uchun shu to'g'ri yo'lligini bilaman. Lekin har bir insonning o'zini yo'li bor va u o'sha yo'lni bosib o'tguncha qaror qabul qilib, uni o'zgartirishi mumkin. Yoshlarga hozir ayni damda universitet tanlash arafasida bo'lgan yoshlarga va shunga tayyorlanayotgan yoshlarga aytishim mumkin. Agar imkoniyat bo'lsa va albatta xohish bo'lsa, chet el universitetlariga topshirgani ma'qul. Toshkentdagi filiallarigami yoki chet elgami? Yevropagami? Imkoniyat bo'lsa, o'sha Yevropa mamlakatlarini o'zida bo'ladimi? Kim uchundir balkim sharq mamlakatlari, Yaponiya bo'lishi mumkin, Koreya bo'lishi mumkin yoki Angliya universitetlari. Yevropadagi yaxshi universitetlar bor, plus Amerika, Kanadalar bo'lsa, u nur ustiga alo nur bo'ladi. Lekin ba'zilar misol uchun qizlar bo'lish, qizlarga agar sal noqulay bo'lsa, chetga borib o'qish, o'zimizdagi chet el universitetlarga o'qisa ham bu ham juda katta plus bo'ladi. Bilasanmi, men abituriyentlik paytimda tanlash imkoniyati juda ham kam edi.
Biz faqat mahalliy universitetlarni ko'rganmiz. Va o'sha Singapurdagi universitetlar endi ochilgan paytlari edi. Seni paytinga kelib, qisman universitetlar soni ko'paydi. Lekin hozirgi 11-sinflar oldida juda ham ko'p imkoniyatlar. Katta imkoniyatlar. Shuncha imkoniyat turganda mahalliy universitetga kirish, mahalliy universitetda o'qish bu imkoniyatni poymol qilishni tasavvur qilaman. Hozir qanday? Ishing bor. Oilang bor. Alloh shukr. Oldinga qarab ketyapsan. Nima maqsadlar qo'ygansan oldinga? Men o'z to'g'risini aytsam, maqsadimni aytishdan oldin universitetda o'qiyotgan davrimda Amerikadan qaytib kelgandan keyin turizmga juda qiziqib qolgandim. 2017-yildan 19-yilgacha turizm sohasida faoliyat olib borib, butun dunyodan keladigan turistlarni O'zbekiston bo'ylab aylantirib yurardik. Gid tarjimon bo'lib. Bu menga juda katta tajriba bergan, chunki chet ellik insonlarni fikrlashlari, ularning takliflari, qiziqishlari, uni o'rganish men uchun bir tajriba yig'ish etapi bo'ldi-da. Afsuski, pandemiya ko'p narsalarga ta'sir o'tkazdi. Bulardan eng ko'p zarar ko'rgani turizm va aviatsiya sohasi bo'ldi, menimcha. Va men orada bir 2 oyla lockdownda qolganimizda karyeramda tub o'zgarish bo'lishiga sabab bo'ldi. Ustozlarimni va yaqin insonlarning tavsiyasi bilan o'zimizda Surxondaryoda bankga ishga kirdim. Chunki universitetda biznes iqtisodiy yo'nalishda o'qiganman va iqtisodni juda yaxshi ko'raman. Sanoat qurilish bankida Sarosiyodagi filialda ishga kirdim. Bu men uchun juda katta maktab vazifasini rolini o'ynadi. U yerda 1 yillik faoliyatimni olib borganimdan keyin ko'p bo'lmadi, ko'chalar bo'ldi. Meni Respublika sanoat qurilish banki bosh bankiga ishga taklif qilishdi va bu yerda o'zimning faoliyatimni hozir olib boryapman. Endi shundan kelib chiqib qoldi aytishim mumkin, insonni hayotida ba'zida o'zi rejalashtirilmagan narsalar sodir bo'ladi. Bu narsani shokka tushmasdan ozgina boshdan olib deydimi? Shu ozgina sal o'ylab qabul qilish kerak, chunki bu narsa siz kutganingizdan ko'ra ko'proq narsalarni olib kelishi mumkin, kutilmagan narsalar. Va shu bank sohasi menga juda katta maktab rolini o'ynadi 1 yil davomida va hozir ham katta tajriba bo'lyapti. Xudo xolasa O'zbekistonda bank tizimida yangi innovatsion narsalar, innovatsion g'oyalarni kiritishni yuragimga tugib qo'yganman. Buning uchun bu yerdagi ozgina tajriba yig'ib, chet eldagi xalqaro investitsion banklarda faoliyat yuritib va o'sha tajribalarni O'zbekistonda qo'llash niyatim bor. Xudo xolasi shunaqa yaxshi niyatlar bor. Yaxshi. Demak, hayotda o'zingni o'rningni egalladim deb o'ylaysanmi? Egallab bormoqdaman. Malades. Zo'r. Demak, jamiyatda o'zingni o'rningni egallashingda universitet qanchalik muhim rol o'ynadi? Juda katta rol o'ynaydi. Zo'r. Demak, aziz yurtdoshlar, chunki kimlardir aytishi mumkin, universitetga kirish unchalik shart emas. Degan fikrlarni hozirgi kunda ko'p eshityapmiz. Bu o'sha insonlarni qo'ygan rejalariga bog'liq va tanlagan sohasiga bog'liq. Ma'lum bir cheklangan sohalarga universitetda o'qish shart emas. Buni rad etib bo'lmaydi. Lekin bu balkim 30% dir. Qolgan 70% holatlarda universitetdagi ta'lim juda zarur. Chunki universitetda siz to'g'ri nazariy ilmlarni olarsiz balkim. Shu bilan birgalikda siz do'stlar orttirasiz. Kursdoshlar. Ya, kursdoshlar albatta. Yaxshi ustozlarni uchratasiz, yo'l-yo'riq ko'rsatadigan. Yaxshi kuruk, ya'ni jamoalarga qo'shilishingiz mumkin. Universitet nomidan turibsiz,
juda yaxshi tadbirlarda, proyektlarda qatnashishingiz mumkin. Va albatta bu yerdagi ustozlar degan temaga urg'u qaratadigan bo'lsam, ustozlar va yaxshi do'stlar sizni kelajakda katta muvaffaqiyatga erishishingizga juda katta rol o'ynaydi. Shu tarafdan universitet juda kerak deb o'ylayman. Zo'r, mana des. Demak, bugungi suhbat uchun minnatdorman, Jamshid. O'ylaymanki, bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimizga ham ushbu suhbatimiz ozgina bo'lsa ham yordam beradi degan umiddaman. Nima deysiz? Sizga ham rahmat, begizdagi ishlaringizga rivoch tilaymiz. Keyingi uchrashuvlarda ham chaqirib qolamiz. Kelib shunday bir yaxshi tavsiyalar berib ketishingizni kutib qolamiz. Xudo xolasa. Rahmat, azizlar, sog' bo'linglar. Keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha deb qolaman. Sog' bo'linglar.